Peygamberimiz aleyhisselam hadislerde aytadılar. Xudo aytdi, odam bolasini hamma ishi, hamma amali o'zi uchun bo'ladi. Namoz, zakot, haj. Shunga o'xshagan hamma amallar, lekin roza faqat men uchun bo'ladi degan ekan Xudo. Chunki rozada odam riyo qila olmas ekan. Namozda riyo qilish mumkin, Qur'on o'qishda riyo qilish mumkin. Mana men ma'viza qilyapman. Maqtanish uchun ma'viza qilsam riyo-da endi bu. Bir baho oladigan ma'noda. Yo riyoga haj qilish mumkin, umra qilish mumkin, riyoga namoz o'qish mumkin, lekin riyoga roza tutalmas ekan odam. Nimaga aytsa, chunki rozada ko'rsatadigan ish yo'qda. Namozni uzun ruku sajdalarni qilish mumkin jamoatda. Uyda to'g'don cho'qigandek namoz o'qiydi, patir-putur qilib. Masjidga kirganda avliyo bo'ladi. Munofiqni belgisi shu bittasi. O'zi ekanligida shayton, odamlar ichida avliyo. Shuna bo'ladi. Odobli bo'ladi, o'zidan avliyo yasab oladi. Ovqatlarni ham qoshiqda uchi deydi, uyda besho panjada g'ishtiq-g'ishtiq qilib ovqatiydi o'zi aslida. Odamlar ichiga kirganda kulturni bo'ladilar. G'irt munofiqni ishi shu bo'ladi. Musulmonni hali ko'ynakni ichini bitta og'darasi, ichini bitta og'darganda musulmonni ichi bilan tashi bir xil bo'ladi. Samimiy bo'ladi. Va ma umiru illa liyabudulloha muxlisin, men bandalarimga faqat ixlos bilan ish qilishni buyurdim desa, o'sha ixlos nima degani desa, ixlos degani faqat lillah, xudo uchun, xudoni roziligi uchun ish qiladi. Bermaydi, xudo uchun bermaydi. Beradi, xudo uchun beradi. Qovog'ini soladi, xudo uchun qovog'ini soladi. Tirjayadi, tabassum qiladi, xudo uchun tabassum qiladi. Qo'lini ko'ksiga qo'yadi, xudo uchun qo'yadi. Ko'rishmaydi, xudo uchun ko'rishmaydi.